Koşuyor peşeneler. Rollerde Bahtiyor Ihtiyorov, Husan Sharipov, Rimma Ahmedova, Dilbar Ikromova, Toychi Oripov, Dias Rahmatov, Maqsud Otaboyev, Erkin Komilov, Tojiboy Normatov, Dono Boboxonova va boshqalar. Ssenariy mualliflari Zulfiqor Musoqov, Rixsivoy Muhammadjonov. Rejissyor Jahongir Qosimov. Tasvirchi Najmiddin G'ulomov. Teletype'dan so'nggi xabarlar. Matagalpa politsiyasi avtohalokat natijasida avtomobil balonidan 200 kilogram geroin topdi. Kontrabandachilardan biri voqea joyidan qochishga urinish paytida otib o'ldirilgan. Xotin. Jinurkir tovoq. Ha nima? Bu yoqqa kel. Hozir. Bu yoqqa kel dedim, tezroq bo'l. Yog'im yonib ketadi, nima deysiz? Kel, ushlab tur. Abba, qurib ketsin shu. Uxlayapsanmi, nima balo? Voy, ketyapman, qaysi biriga ulgiray, a? Bo'lay ayting, nimani ushlab turay, qani? Simar qonchani ushla. Mana buni. Karburatorning yonidagi. Shumi? Yo'q. Ha. Ikkita sim, yonida sim arqoncha bor. Karburatorning yonida dedim. Mana bu mikina? Yo'q ey. Hamma yo'qsim-ku. Sim arqoncha dedim. Mana tortdi. Voy lanata. Nimani tortdi? Nima xohlayotganingizni o'zingiz bilmaysiz. Simni tortdingiz. Torsam urishasiz. Boshqa ishim yo'qmi meni? Tavba. Voy ko'zim. Boring. Voy. Voy xudoyim. Voy! Voy dadasi! Tuzaymisiz? Xudoyim, nima qilib qo'ydim? Hoy, shoshmang! Hozir! Voy! Tort dedingiz, tortdim-da. Yaxshiyamki, domkratni tortmabsan. Yersiz qolib ketarding. Va nihoyat mashinani tagidan chiqardingiz. Voy! Dada, tezroq keling! Mashinalarni ko'rsatishyapti. Nima? Ketyapman! Sochiq! Ford Mustang, qoyilma qon mashina. Yo'q, Opel Kadett. Ayt xotin, Ford Mustang, a? Yo, Zaporojetsku. Sen mashinani farqiga borarmiding? Mercedes. Ford. Buick. Toyota. Toyota. Mercedes. Suzuki. Odamlar allaqachon uxlayapti. Sen uxlayver. Ha nima? Lotereya joyidami deb qarab qo'ydim. Kecha kunduz hal olmadim. Bu safar yetishim aniq. Ko'nglim sezyapti. 20 yildan beri ko'nglingiz sezadi. Mashinada jinni bo'ldingiz. Agar qaynota jonim 50 ming qoldirganida. Ha, otam aybdor. Tasavvur qilgina. Ikkimizning alohida mashinamiz bo'lardi. Ehtiyot qismlariga ham, yoqilg'iga ham pul ortardi.
Mana, atay sizga olib qo'ydim. Xotin, ketdik. Hozir, hozir. Oqshom bering. Yo'q, tugadi. Ana, bor-ku. Tugadi dedim, eshitdingmi? Surib ketliginchi. Qudalarniki ketyapmiz. Taksida borsak bo'lar. Mashinam har qanday taksida bor. Odamni uyatga qo'yasiz. Uyalsang yo'q bor. Ehtiyot shart, motorni ham ortvomapsiz-da, a? Yildirak yorilish ehtimoli katta. Hali qo'y bervorardim. Istasa bervorardim. Bu mashinada hali kamida 30 yil yurasan. Xotindan ketsam kechaman, ammo mashinamdan kechmayman. Ey, bo'ldi, a, qo'rqitmang. Eshikni yopa olmayapman. Ey, xudoyim, ey, xudoyim, ey, sumkalaring qursin. Qo'lini uzat olmaydi. Ana. Bo'ldi. Parvozga shaylan, uchamiz. Bozorga tushib 30 ta somsa, 10 ta non oldim. Mana bunaqasi. Yeysizmi? Yo'q. Ha, mayli. Navaram xursand bo'ladigan bo'ldi. Birdan Dilbar kelib, "Shu ko'ylakni nevarangga olsang-chi?" deb qoldi. "Voy, ayni mutta" dedim. "Seni olib borib qo'yib, bir joyga borib kelaman." Qayoqqa? Soqol oldirishim kerak. "Voy, shu ham muammomi. Sartaroshxonaga kirib o'tamiz, men mashinada o'tirib turaman. Uyda vaqt bo'lmadimi? Yana mashinaga andarmon bo'ldingizmi?" Yo'q. Gap bunda emas. Bugun futbol bor. Lotereya oldim. Tushunasan-ku axir. Siz joyidami o'zi? Yana qanaqa futbol? Ozib yozib nevaramizni tug'ilgan kuniga borayotganda yana bahona topyapsizmi? Ha, nima? O'zing borib kelaver. Qaysi ko'z bilan qarayman ularga? So'rab qolishsa-chi, buvasi koptok tepadi deymi? Kim? Kim koptok tepadi? Bu kishimga o'yin bo'lsa bas. Men o'ynagan emas, muxlis bo'lib boraman. Ey, shu radio o'lguri o'chiring, ey, jonimga tegib ketdi. Siz bormasangiz, men ham bormayman. Qani, orqaga hayde, uyga ketamiz. Xo'p, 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 ko'ndirding. Bir o'zim, lotereya nima qilaman? Men qayoqdan bilaman nima qilishingizni, lotereyasini o'ylashim qoluvdi. Ana, qaray, qo'shnimiz ketyapti. Ayting, balki u ham futbolga boradi. Ey, Mahmudjon aka, bir pas shoshmay turing, menga qarang. Hozir, omad kelganini qarang. Ye, normal. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'liklar qalay? Yaxshi. Ko'pdan beri ko'rishmaymiz. Xotin bolalar qanday? Hammasi yaxshi. Nima harakat? Mana pechkaning joyini o'zgartirmoqchi edim, arang topdim shu matahni. O'zingiz nima gaplar? Bugun futbolga bormoqchi edim, iloji bo'lmadi. Xotin qarindoshlarinikiga olib ketyapti. Assalomu alaykum. Voy, assalomu alaykum Mahmudjon. Yaxshimisiz, opa? Bugun nevaramizni tug'ilgan kuni. Tabriklaymiz. Rahmat. Biz qariyapmiz, ular katta bo'lishyapti. Bugun futbol, tanaffus payti lotereya o'ynaladi. Menda 2 ta chipta bor, balki tusharsiz. Yo'q, men ishqiboz emasman. Televizorda ko'rib qo'ya qolaman. Televizorda ko'rish qiziq emas. Balki omadingiz kelib qolar, chiptamni sizga beraman. Lotereyada umuman yutgan emasman. Nega? Iltimos, bora qoling, chipta kuymasin deyman. Kerak emas. Kerak emas. Mana oling, bir dam olib kelasiz. Yaxshi o'yin bo'ladi. Mazza qilasiz. Mayli. Omon bo'ling. Mayli. Xo'p. Ha, normal. Ha. Omadim kelib, bu mashina yutib qolsa nima bo'ladi, ha? Teng bo'lishamiz deng. Avval yutsin. Teng bo'lishamiz. Hurmatli futbol ishqibozlari, eslatib o'tamiz. Bugungi o'yinning asosiy sovrini VAZ 2109 avtomobili sizlarga omad tilaymiz.
egasi kim ekan? Vaz 2109 avtomobili 2-2-2-3-3-3 rakamli chipta egasiga nasib qildi. Ya! Ya! Maşine gittim. Ben ha, şu yerde ben hazır. Ha, boru yapma. Bana kit yapma. Utkızı var iler. Ben maşine gittim bakar. Utkızı var iler. Bana men kele yapma. Şu yerde ben hazır bana. Maşin Amerika. Ne yuttum. Pasport bizim yerde. Pasport. Bana pasport. Rahmat. Tabriklayınız. Sizi hem tabrikleyim hanım. Sizler de yandı başıydım. Ana maşininiz. Gelirler, aşkı veremem. Aş! Hayda. Baht kulu bahtı menge. Kullarım rulda rulda, kuzlarım yulda. Endi uz maşinam bor. Hiç kaçan uz limuzinimde boramadı, uylama gönüldüm. Mahalladakiler kuyu oladigan buldu. Hazır borup, aşkılamız. İstegenin muhayya buladı. Men yuttum. Stadyonda bilas ama 100,000'den aşık adam borudu. Men yuttum fakat men. Hamma menge karşay çaldı. Men yuttum. Şunday, bir dakika. Mahmud aka, içim şumali kutu bo'lib ketdi. Bo'ldi, boshqa yomayman. Qizdiradiganni taklif qilsa, o'zing xizmatdaman deding. Ol, muzqaymoqdan ol. Buncha ko'p yomayman axir. Bu 6-chi qismi. Hozir erib ketasan, olur. Qara, qanday chiroyli yonadi-ya. Olib kejam, ol. Yuring, keta qolaylik, uyga borib qo'yaman. Hali erta. Sal qorong'i tushsin, keyin oborasan. Nega? Mahallani bilasan-ku, quloqim sal tinch bo'lsin, ko'z tegib qoladi undan keyin. Ha, to'g'ri. Hop. Voy, otasi, nima gap? Nima qilib qo'ydingiz? Hozir. Chekin. Chekin. Milisiya nega keldi? Qoch. Tinchlikmi qochib derma. Hayda sen-chi. Voy, ketira tur. Nimalar bo'lyapti? Mahmud aka, meni ishim bitdi. Mana kelin. Hozir xotin. Xotin. Aytdim-ku axir, menga mumkin emas. Yo'q, seni quru jo'natmayman axir. Kerimas, Mahmud aka. Seni quruq qo'l bilan jo'nataman. Kerimas. Qani bu chin ko'ngildan ol. Arzimas sovg'a. Xo'p, rahmat. Qo'yni keyinroq so'yarmiz, ha? Xotin. Sepingdan nima qolgan bo'lsa, hammasini olib chiq. Mashinaga yopamiz. Nega? Baribir kuyayi bo'lgan. Bu qanday ko'rgilik?
Tövbe, qarigan chog'ingizda mashina o'g'risi bo'ldingizmi? O'g'irlaganim yo'q, yutib oldim. Nima? Qimorvozlarga qo'shildingizmi? Ey, yoshing katta bo'lsa ham hech aql kirmadi-da senga. Yur, hammasini tushuntiraman. Ay, xudo. Gapimga quloq sol. Ertalab men akamnikiga ketaman. Agar qo'shnilar so'rab qolsa, meni Kislovskiyga ketdi deysan. Ay, bagi sotgani ketgan bo'laman. Voy, mashina nima bo'ladi? Muncha kalta fahmsan, ustini yop tezroq. Bo'l, bo'l. Bo'la qol, tezroq bo'l. Muborak bo'lsin qo'shnijon. Eringiz futbolda mashina yutib olganmish. Shu gap rostmi? Siz yer tagida ilon qimirlasa bilasiz-a? Mashina igna emas. Bo'lmagan gap. Ya kim nima desa ishonaverasizmi? Tinchlaring dadasi, mish-mishlarni pisand qilmang. Xotirlarda g'ibatdan boshqa ishi yo'q. Men hech kimga aytganim yo'q. Kislovskda manku. Ha, albatta o'sha yerda asab tizimlaringizni davolatyapsiz. Ay xotin, nima uxlayapsanmi? Ko'chada mashina to'xtadi. Vey, endi ko'chadagi mashina qoluvdi. Avval o'zingizikini eplang. Abba. Kumboy ishdan ortmayman. Aqalli usma qo'yishga ulgurdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Omonmisiz? Rahmat, rahmat. Uchirib, bo'ri bosar. Voy. Uzr, Mahmud aka, sizga aytganim yo'q. Assalomu alaykum. Normajon uydami? Uydalar, uydalar. Ana, mashinaning tagida buyruq berib yotibdilar. Açığı, onda işim var idi. İşiniz bolsa işi tagida turmay, hovliga kira qoling. Abba. Rahmat, minnatdorman. O'rgildi. Voy, uzr. Assalomu alaykum, Mahmud aka. Shoshdim. Uxlab qopman, nega uyg'otmadingiz? Vaqtliroq yotish kerak edi. Ha, qaroqchi, salom. Assalomu alaykum, Mahmud aka. Qalin, kuchingni qiynama. Ishingni qil. Qo'shni, xudo quvvat bersin. Rahmat, rahmat. Ey, Mahmud aka, sizmisiz? Juda vaqtida keldingiz. 12-chi kalitni uzatvoring, iltimos, ana balon ustida. Ha. Ha. Va rahmat, rahmat. Endi sim arqonni ushlab turing. Yo'q, Mahmudjon aka, u yoqqa emas. Bu mashinaning motori orqada. Karburatorning yonidagi sim arqoncha. Shumi? Yo'q, u emas. Ikkita sim o'tgan yonida sim arqoncha. Topdingizmi? Karburatorning yonida, ikkita sim o'tgan joyda. Shumi? Ha, to'g'ri. Xuddi o'sha. Men sizga aytsam, bunday ishlarni xotinlarga ishonib bo'lmaydi. Ko'chaga chiqib, butun mahallaga jar soling. Nima gap bo'ldi? Siz so'ramang. Zaporojetsni bejizga bronovik deb atashmaydi. Yaxshi qarasam, yana 30 yil xizmat qiladi menga. Agar yo'lda o'chib qolsa, qo'ltig'imga olaman u, uyga olib kelib olaman. Jiguliche 06. O'zining motori bo'lsa bormi?
Bittasi 06'sini naqd 35 mingga ham bermadi. 40 ming so'radi. Nima bo'ldi deng? Indamay olib ketishdi. Ha, 09-chi. Oo. Nima dedingiz? 21-09. Kulrang bo'lsa, kumushday. Qizil. Kumush rangi zo'r. Qaniydi. Shohona salon. 5 ta tezlik. Qoyil maqom. 6 ga ursang orqaga yuradi. 100 kilometrga. Bir kurushka benzin. U yurmaydi. Suzadi. Eh, u meni orzuyim. Shunaqami? Ha, Mahmudjon aka. Dasturxonga o'ting. Ha. Hozir. Xotin, choy damla. Rahmat, Normanjon, men birovga kiruvdim. Dam olib turing, men hozir. Bekor o'tirgandan ko'ra darsingni qilsang bo'lardi. G'irt dangasi. Amin. Allohu akbar. Bu nimasi? Ertaga bayram. Xotinim sizlarga berib yubordi. Bo'pti, men ketdim. Mahmud aka, o'zi sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Xotin, bola-chaqalarchi? Hammasi yaxshi. Lotereyaga yutuq chiqmadimi? Balki omadingiz kelgandir. Yo'q, bermayman. Bermayman. Lotereyani o'zing menga berding. Omaganimga qo'ymading. Bermayman, bermayman. Mashina meniki. Stadionga men bordim. Qancha asabim ketdi. Men yutdim. Qancha muzqaymoq yedim. Shimoliy qutbga aylanib qolishimga sal qoldi-ku. U kulrang emas. Qizil. Eshitdingizmi qo'shni? Mahallada dahanaki jang bo'lyapti. Aytishlaricha Mahmud aka, sizdan yaxshi bilamiz. Yaxshisi borib, eringizni tinchlantiring. Qo'lini paxsa qilib baqirib yotibdi. U ham kalta kiyib qolmasin. Eshitdingizmi? Nimaga yuring? Yo'lda aytib beraman. Orqa mahallada do'kon oldidagi do't sotib olaylik. Yo'q emas, yuring hozir ko'rsataman. Yuraq. Bir umr kovlasang ham tilla to'la ko'zani omadli topadi. Ola. Sen ko'p gapni aylantiraverma. Chipta kimniki bo'lgan? Ha, kimniki? Tovug'im seni hovlinga tuxum qo'ysa ham, baribir u meniki bo'ladi. To'g'ri. Xohlasam yeyman, xohlasam tashavaraman. Qo'ysang. Tovug'ingni ham tovug'ingni yeyman. Sen aqlli odamsan. Bahsimizga guvoh bo'lib turibsan. Surq etma, eshitding. Endi xulosa qil. Bu yerda kim haq? Tilla haqidagi gap haq. Xum haqidagini bila olmadim. Hoy, Tojivoy. Biz lotereya haqida gapiryapmiz. Ha, yoki yo'q. Men qara uka, shu kitobingni qo'ygin. Biznikilar kodeksni tushunmaydi. Ular bilan yaxshilikcha gaplash, yo'qsa hozir bir-birini do'pposlashga tushadi. Fikri ojizimcha mashina Mahmudga tegishli. Aqlli odamni sadaqasi ketsang arziydi, yasha. Ha, qayf senga. Qarab tursam, Mahmud bilan til biriktirib olganga o'xshaysan. Ko'rinib turibdi. Ikkinchi sartaroshxonangga kelmayman. Haqoratlama. Nega baqirasan? Josus. Mashinani Mahmud yutgan. Sen Mahmudga sotilgansan. Yur nima? Qo'yib yuboringlar meni. Demak, lotereya meniki. Sizniki. Mashina chiqdi. Sen hech narsa tushunmaysan. Tushunmasang gaplashmoqchiman. Hop, tegmayman. Mashinadan chiqsin. Yo'q. Qani? Chiqmayman. Normatiga, iltimos. Bo'lsa tegmayman. Mahmud chiq.
seni öldürmeyman. Gaplaşıp olamiz. Ertalab abjag'ini chiqarishim kerak edi o'zi, ammo bunday qilmadim. Qani chiqib qoling. Maqtaga bo'ldi. Hech narsa qilmayman. Bo'l. Senga ishonmayman. Nima? Hali menga ishonmaysan. Seni. Hozir qo'yib yuboraman. Qo'yib yuboraman. Meni deyapman. Yo'q. Hali senga qo'yib yuboraman. Chiqmayman. Maqtaga chiqib qoling. Ayta. Oy god. Odamlar. Mashina meni chiqmayman. Yo'q. Acha. Hey, buncha dodvoy qilmasanglar. Sal sekinroq baqiringlar. Hali bir-birini o'ldirmadi shekilli. E bir pas sabr qilinglar. Nozir nutq tayyorlagan. Uni xayolini bo'lyapsizlar. Hoy Normat, adolat qaror topadi. Mashina qonunan kimga tegishli ekanini ayt. Bu kitobni 3 marta o'qib chiqdim. Lotereyangiz haqida yozishmagan. Bunaqa band yo'q. Ya lotereyaning nima daxli bor? Bir mojaroni hal qilolmasang, nega pagon tekizmang? Libos obrosini to'kishga yo'l qo'ymayman. Mahallangizda to'polonda meni ayblamoqchi bo'lyapsizmi? Hal qiling. Hokimiyat vakili hal qilsin. Chiqing. Chiqmayman. Chiqing dedim. Chiq. Chiqing deyapman. Chiqaver, qo'rqma. Bo'ldi, chiqing. Chiqing, chiqing. Chiqa qolsangiz-chi, tezroq chiqing. Tezroq, tezroq. Assalomu alaykum. Ishini yoping. O'g'ri, qaroqchi. O'zing o'g'ri. Mashinamni o'g'irlab ketding. Aloyi, sizga qamashingizni talab qilaman. Yaxshi. Mahalla ahli, aziz do'stlar. Menda bir taklif bor. Shunday. Aqlli odamsizlar, o'rga tushgan yoshlik qilaman, to'g'rimi? Bozarda bu mashinayı 3 barobar qimmatga pullash mumkin. Ha? Pul nesa? Ha? Teng bo'lishib olasizlar. Ha? Gallangi balli. Men bunday fikr uchun general, marshal, generalissimus bo'lib beraman. Xuddi shunaqasidan ovolasan o'zingga. Mana bu boshqa gap. Yaxshi chora. Lekin nega mashinamni sotishim kerak? Aldam qaldamga ne hojat? 09 meniki. Men uni yutib oldim. Bir umr orzu qilardim. Baxtim kulib boqqanda endigina yetishgan mashinamni o'z qo'lim bilan bozorga olib borib sotishim kerakmi? Pulni nima keragi bor menga? Menga shu mashina kerak. Mahmudchi quruq qo'l bilan ketaverar ekanda. Xalq oldida so'z beraman. Unga Zaporojets ismini beraman. Shaldiro aravenimi? Shaldiro arava? Oborib qo'yganimda chayka devding. Bo'ldi. Topdim. Gapir. O'qimishli odamni gapiga kirish kerak. Jim. Faraz qilaylik, bu mashina. Atsa. Iltimos, gapni bo'lmang. Xo'p, xo'p. Uzr. Atsa. Bo'ldi-da endi. Bo'ldi, yetar. O'zingizni bos. Jim bo'linglar. Gapni gapga qo'shmaysiz. Kasal, tajang odam. Tinchlaninglar. O'zingiz bo'lyapsiz. Qani gapir. Gapirgani qo'ymayapsizlar axir. Gapira qolsang-chi. Qani gapir. Bo'lmayapti. Ya. Nima bo'lmayapti? Oy to'rtkos, mashina normal bo'lganga. Mashina meniki axir. Ana xotinim guvoh. Meniki o'zingda. Mashinasiga sen aybdor. Solidarlikka so'ramaganingda. Mojaro bo'lmas. Egasiga berish kerak. Mojaro yo'q. Nima? Sizlar butun mahallani oyoqqa turg'izib. Adashmadingizmi? Kim mashinaning egasi? Mashina kimniki deyapti? Kimniki bo'lardi? Meniki. Meniki. Mashina xolab qoldilarmi? O'rgildim sendaqa malikadan. Zaporojetsingda yuray. Mashinani meniki sizlarga berib qo'yadigan ahmoq. Buni hamma biladi. Xohlagan o'chirib, o'chirib beramiz. Shaldiroq aravasini qo'yib, gapini qaray. O'rgildim. Senga gapiryapti. Qolik nur deganini qat. Bo'ldi qilgin. Nima qilamiz? Bo'ldi. Bari. Besh mashinam sengiz. Qonunan kim haq? Mashina normatniki. Chiptani sotib olgan. Mahmud yutib kelgan bo'lsa nima? Hammang qonunan mashina normatniki. Bo'lsa mashina normatniki. Jim bo'ling. Unga tegishli. Aralashmaysiz. Boshqa aralashma. Jim bo'ling. Bo'ldi. O'rtoqlar, menimcha bu yerda protokolsiz ish bitmaydi. To'g'rimi? Majlis o'tkazamiz, shoshayotgan joyimiz yo'q. Ha, to'g'ri. Men choy demayman.
Qani keling. Qani o'tiringlar. Iloh anovin. Alloh akbar. Protokolni ol. Hammasi qonuniy bo'lsin. Xo'sh, gapir. Xullas kalom, men lotereyani olib, futbol ko'rgani stadionga tushdim. Sen ko'p chaynalaverma. Qayerdan olding? Lotereyani shaxsan men berganman. Ha, demak, mashinani norma tutgan. U meni qo'limga hech narsa bergani yo'q. Lotereyani cho'ntagimga tiqishtirdi. Reis buva. Ko'ryapsizmi? Gapni aylantiryapti. Sen ablah haqiqatni buzib ko'rsatmoqchimisan? Ha, sen siramay gapiring. Yo xudo, men haqiqatni buzib ko'rsatayotgan ablah bilan gaplashishni istamayman. Mana bu boshqa gap. Gaplashish istamaysizmi? Bo'pti. Amin. Voy sen yaramas. Normal aka, bo'ldi, tinchlaning. O'tir dedim. Sen siramay. Ey xudoyim, o'tiring. O'tiring dedim. O'tiring. O'tir. Menga qaranglar. Ey odam, obtovda kuyib ketdi-ku axir. Qani gapir. Kim kimga nimani tiqishtirdi? Hurmatli jamoa. So'zlarimni diqqat bilan eshitsangiz. Kecha cho'ntagimga chipta solib qo'yib, shunday dedingiz. Stadionga boring, futbol tomosha qiling. Yutsangiz, yutug'ni teng bo'lishamiz dedingiz. Shunday dedingizmi? Yo. Normat. Shu gap rostmi? Shoshmay tur. Shunday bo'lganmidi? So'z berganmiding? Xotin. Voh, Ahmedova shu yerdami? Ha, shu yerda. Mana, yechib qo'y. Kizmi meni? Gapir, hozir bir solaman. Gapir. Qoch ayiqqa. Che, ko'ramiz. Nima kerak? Gapir. Uni qaraya. Voy. Ey, sen iç qoralik qilma, yalmog'iz. Nima degandim? Mashina meniki, yarmiga egaligim aniq. Yarmi kerakmi sizga? Rosa yarmi. Yaxshi. Rixsivoy, Grishani chaqir. Grisha payvandchi, maslahatchimas. Men bilmayman. Ha? Hay dadasi, Grishani nima qilasiz? Bu seni ishing emas. Yigitlar, yarimtaga ish bor. Apparatni olib ortimdan yuring. Yarimtaga ish bo'lsa ketdik. Voy. U nima qilmoqchi? Grisha, nima qilmoqchi? Buyog'i nech bo'ldan tushdi endi? Men senga 25 so'm beraman. Qaraso, quloq solaylikchi. Sen shu mashinani ikkiga bo'lasan. Nima? Petya, yo Grisha misan bilmayman. 50 beraman. Mana shu mashinani mana shunaqasiga ko'ndalangiga bo'lasan. Orqa qismini o'ziga ulab olsin. Xudodan qo'rqsangizchi, jinnilar. Normat aka, mashinada nima ayb axir? Aqlingizni yig'sangizchi. Bo'ldi, tinchlaning. Grisha. Men 100 so'm beraman. Sen bu mashinani bo'yiga mana bunday kesasan. Normat. Rolini ketinga ulab olasan. Jim bo'linglar. Istasangiz bo'yiga, istasangiz eniga kesing. Men bu ishga aralashmayman. Ogohlantiraman. Militsiyani bu vaqtlikka hech qanday aloqasi yo'q. Jinnilar bilan ichki ishlar emas, sog'liqni saqlash vazirligi shug'ullanadi. Tamam. Toba, gapini eshitdingizmi? Ovisto. Охренели, что ли? Гриша,
Bizi yaxşı pul veriş yaptı. Ortaklar. Mana şunday kesaylik mi? Hazır, hazır. Şunday ya, hazır. Grisha, axir xalq so'rayapti sendan. Qani bo'l, bo'la qol. Bo'l, xalq istagini bajarish kerak. Bo'l, tezroq. Mashinani kes. Qani, kessa qolsang-chi. Qaraylar, ha. Tekin kino bo'ldi-ku. Ola, tekinmiş. Bunaqasini yetti uxlab tishingda ko'rmaysan. Dadasi, yarmini qanchaga sotsa bo'lar ekan, ha? Egasidan so'ra. Yok, vay vay, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Yok, o yüzü bastın, vay tamam. Vay var işte, ne yapıyorsun? Vay da, vay da. Yenige kes dedim. Yenige! Kuyumma sınu. Rezik придурки. Vay da, çok kursun hele. Çıkan önce birini getirdim, söyleyin bir kasımı maskına. Ne yerimi gömdüğe kulak solmadı. Kulak solmadı. Vay be, ben neydi ki başta koy var neydi? Vay, vay, vay. Hay Mahmud, ne makli yapsan? İnsafın var mı ozu? Qalar ishni qilib qo'yib, qaqqayib turishingni-chi? Bor, ularni to'xtat. Yo'q, ol bu yerdan jasanda. Sizlarga pul bo'lsa bo'ldi. Злодей. Такой масын резать. Bir ağız sözün bilen hal boladı. Tohtat ularını. Adam mı sen özü yok mu? Zalim. Bedbaht mülkdar. Nege uçurdun? Kes. O da все видит. Yeter, normal. Bu yaka ki? Menden nima ayıp? Biz şunday kelişkendik. Ten yarmı seniki degen ben. Mahmud. U rozi bo'ldi. Bermayman. Bana o'zidan so'rang. So'rang. Mahmud. Kalitni bering, Mahmud. Bera qol. İltimos. Kalitni ber. Bermang, dadasi. Jim bo'l. Erkaklarni ishga aralashma. Bilib qo'yinglar. Mashina normatniki. Men qo'limdan kelganini qildim. Mashinangizda butun mahallani tinchi buzildi. Sotish kerak. Aha, to'g'ri. Abdurauf. Ha. Mana kalit. Mashinani olib ket. Ertaga bozorga olib chiqib sotasan. Tushundingmi? Bo'ldi. Eshiklarni yop. Mashinadan chetroq qochinglar. Qani, nari o'tiring. Nima qilishmoqchi? Eshikni yop. Haydi. Bo'ldi, tomosha tamom. Allohu akbar. Tarqalinglar, ketdik. Ay, yığla vurma. Ay, dadası. Maşinasız ham yaşagandik. Keragi yok. Normatga berib qo'ya qoling. Chindan ham. Lotereya normatniki edi axir, jinursin. Men badbaxt, hatto mashina haydashni ham bilmayman. Beraman. Yig'lama. Asabingizni asrang, dadasi. Kislovodskka borib davolaning. Tan olishim kerak. Men aybdorman. Mashina uniki.
qarg'ishiga qolib yurmay bera qolay. Men roziman. Zaporojetsimiz bor-ku axir. Eski bo'lsa ham shunga o'rganib qolganman. Men ham. Mahmud aka bizni bir umr duo qilib o'tadi. Mayli, bola qolsin. Dadasi. Dadasi, ko'zoynagingiz qop ketibdi. Kostyum ishchan bo'pti. Ana bo'ldi. Yanaşkaningizdan boshim osmonga yetdi. Yomon janjal ko'tarildi. Hamma jiqqamish bo'ldi. To'g'rimi? Bir-birimizga yomon gaplar aytdik. Sal qolsa ikkingizga ikkita g'ildirakdan tegardi. Jahl chiqsa aql ketadi. Kimga oldi, kimga orqasi? Kechiring qo'shni. Hech qisi yo'q. Yo'q. Avval so'z beringlar. Mahallaga osh berasizlar. Albatta, albatta. Marhamat, mashinani qabul qilib olinglar. Ye, shu yerda edi. Film Mahalla telekanali buyurtmasiga ko'ra o'zbek tiliga o'kirildi. Unga aktyorlar Boyir Xolmirzayev, Farhod Abdullayev, Zuhra Ashurova, Karomat Isomova, Erkin Komilov, Elyor Nasirov, Mahmud Ismoilov, Ixtiyor Otajonov va boshqalar ovoz berishdi. Rejissyor Javohir Akromov, muharrir Aziz Nurullayev.